Assalomu alaykum everyone. Va'da qilinganidek, sizlar bilan study planimni o'zim share qilishga qaror qildim. Demak, birinchi navbatda guys, bizning planimiz ikki turga bo'linadi, ikki qismga bo'linadi. Birinchisi math part, ikkinchisi english part. Demak, keling birinchi english partdan boshlaymiz. English partida bilamiz, bizda writing va reading partlari bor va birinchi bo'lib writing qismini sizlar bilan demak, aytib o'tamiz. Так, mana buni yoqib qo'yganman, hozir tez yoqib yuboring. Okay. Demek masalan birinchi navbatda writing haqida gaplashamiz. Writing haqida guys, bu bizda ya'ni topiklar bor. Aynan o'sha topiklarni o'rganib olganingizdan keyin ularni apply qilib ishlatib ketsa bo'ladigan imtihon hisoblanadi. Lekin readingda boshqacharoq. Nima uchunligini hozir aytaman. Masalan, tasavvur qilinglar, bu yerda meni o'zimni shaxsiy 30 ta temalarni to'plab chiqqanim bor. Kelinglar buni ko'ramiz hozir. Demek, mana bizda birinchi navbatda o'tmana verb agreement, coordinating ideas, transitions, parallelism, tipa shu kabi temalar 30 ta ketma-ketligi bor bularni va aynan shularni masalan aytaylik. Masalan, statusi bizda bo'lishi mumkin not started, in progress, skip or done. Ekin bizda o'tmana vaqtini yozib chiqishimiz mumkin va qachon masalan boshlangani va qachonga bizda tugashi kerakligi yozilishi mumkin masalan. Endi bu shunchaki taxminiy, mana bu bal time'ları yok ki start date, due on, hamasi tahmini koyulgan. Lekin hamasini mana bu yerda tushirishga harakat qildim. Ya'ni aynan o'sha 30 ta cover qilinishi kerak bo'lgan topiklarni va buni biz Telegram kanalimizda aynan qoldiramiz. Bu endi sizga study plan. Aytganimdek, biz 2 oylik o'zimga masalan aytaylik study plan qo'ygan bo'lsam, undan 1 oyi faqatgina writingni stabilni 40 ta masalan topishga ketgan. Qanday qilib? Mana shu study planni o'ziga follow qilganman va 30 ta menda study plan bo'lsa, har kunida bitta topik va har orada 2 kunda practice test qilib ko'rganman aynan o'sha writing qismidan. Demak, bizda aynan writing qismini masalan 1 oy davomida barcha topiklarini cover qilib chiqqanimizdan keyin va o'zimizda masalan 33 ta, 35 ta taxminan hosil qilganimizdan keyin keyingi uje oy bizda writing bo'yicha faqatgina bizda practice qilish, ya'ni u narsani o'rgangan biliblarni solid qilib olish. İkinci kısmı o'tadigan bo'lsak, reading kısmı o'tadigan bo'lsak, boshidagi bir oy, ya'ni writingga bag'ishlangan bir oy davomida reading to'liq to'xtab qoladi degani emas. Qarang, men hammasini buna qilib olamiz, buna qilib olamiz deyapman-ku, o'zimnikini. G'alati chiqib qoldi-da. Bunaqa qilib oldim, buna qilib oldim deyish kerak-da, qilib olamiz deb ketyapman. Shunaqa qilmaydim. To'g'rimi? Demek, aynan shu bir oy davomida readingga o'zimizga fundament yasab olamiz. Qanday qilib? Demek, bizda bunda ikkita usul bor. Birinchisi, har kuni 2 soatda, har kuni 2 soatdan deman. Har kuni 2 tadan artiklni to'liq o'qib analiz qilish. Va men buni eng ko'p paytlarda, masalan aytaylik, ertalab saharda yoki bo'lmasa metroda ko'p buni ko'rib ketardim. Ya'ni 2 ta o'zimga artiklni topib olardim, lekin guys, bitta narsasi bor shu narsa bu yerda. Aytaylik sizning artiklingiz faqatgina science bo'yicha ham bo'lishi kerak emas yoki faqatgina masalan aytaylik badiy asarlar bo'yicha yoki nimadirlar bo'yicha bo'lishi kerak emas. Ya'ni bitta aytaylik narrow topic bo'yicha bo'lishi kerak emas. Harakat qiling, masalan, politika haqida o'qishga yoki bo'lmasa science haqida o'qishga yoki bo'lmasa aytaylik badiy qanaqadir tasviriy xususiyatlarga ega bo'lgan artikllarni o'qishni ham. Ya'ni o'sha ikkita katta artiklni olib, o'zimga 1 soat berardim to'liq uni analiz qilishga. Aynan writingga fokus qilayotgan paytlar. Demak, kelinglar ikkinchi oyga keldik. İkinci oyda endi qanaqangi proses ketadi. İkinci oyda guys, birinchi bo'lib aytganimdek, hamma narsani dizaynni tushunib olish kerak. İkinci oyda aynan readingga bizda endi kattaroq urg'u bo'ladi. Writing ham qop ketishi kerak emas. Writingga ham biz aynan praktikalar orqali, masalan, xatolarni analiz qilish orqali unga ham e'tibor berib ketamiz bir vaqtning o'zida. Endi readingga ko'proq e'tibor bo'ladi. Nimalarga reading ko'proq e'tibor bo'ladi? Masalan, eng asosiysi passage type'lariga, question type'lariga. Masalan aytaylik time management qismlariga bularga bizda ko'proq e'tibor bo'lish kerak va bularni hammasiga 1 oy davomida kuniga eng kamida 1 soatdan 2-3 soatgacha sizlarga tavsiya qilaman ishlashni aynan shu writing readingni ustida. Matematika qismiga o'tadigan bo'lsak, matematikada ochig'ini aytsam, aynan SAT topshirayotgan paytimda fundamentim bor edi, ya'ni matematik instinktni shakllantirgan edim.
Lekin baribir SIT ning matematikasi boshqacha. Bizda nima uchun boshqacha? Ko'pchilik aytadi, tam kommentariyalarda ham ko'pchilik yozishdi. SIT ning matematikasi juda ham oson ekan, qiyinroq narsa qo'ysangiz bo'lmaydimi? Mana shu oson narsa, mana shu eng qiyin misolmi deb. Lekin guys, bu faqatgina no calculator partida xolos. Bizda with calculator parti ham bor. Umuman olganda o'zi SIT matematika savollari bizda qanaqadir qiyin calculation orqali chiqadigan yoki bo'lmasa qanaqadir qiyin tenglamalar orqali chiqadigan, tam logaritm, trigonometriya bo'yicha chiqadigan misollar emas. Ular shunchaki logikani ishlatgan holda o'quvchini qanchalik critical o'ylaydi. Shunaqa narsasini, demak, imtihon qiladigan o'zi test hisoblanadi, aynan matematika qismi. Demak, u narsa matematika qismini tayyorlanish jarayoniga keladigan bo'lsak, aytganimdek, menda yaxshi baza bor edi, lekin nima qilganman? Masalan, birinchi navbatda o'sha diagnostik testdan keyin aynan qaysi temalarni ko'rib chiqishim kerakligini aynan College Panda kitobidan unuman. Aytaylik, men bu o'zini mundarijasidan borib turib, har bitta tema bo'yicha misollar ishlab chiqqanman va o'sha paytda qaysi temani tushunmayman, qaysi temani umuman bilmayman. Masalan, statistika yoki bo'lmasa mean, median, mode. Endi mean mas'ul, lekin median, mode, range yoki bo'lmasa aytaylik, standard deviation kabi topiklar juda ham menga ya'ni begona topiklardi. Aynan shularni masalan ko'rib chiqishga majbur bo'lganman. College Panda kitobidan mundarijani ko'rib chiqish orqali o'zimni topiklarimni yana ham solid qilganman. Va guys, har 2 kunda menda bu bo'yicha ham practice test bo'lardi va aynan o'sha practice test orqali bularni rivojlantirib borganman. Demak guys, bugun sizlar bilan ham writing, ham reading, ham math bo'yicha 2 oylik study plan haqida gaplashdik. Sababi bor guys, masalan, mashi vaqtdan mashi vaqtgacha buni qilishingiz kerak yoki bo'lmasa mashi soatdan mashi soatgacha bu narsaga fokus qilishingiz kerak demasligimni, chunki aynan u paytda guys, meni o'zimni faqatgina aytaylik, litseyda o'qirdim, aynan litsey paytlarim bo'lgan menda faqatgina. Ya'ni litseydan boshqa tashvishim bo'lmagan, IELTS ham bo'lgan. Bu IELTSni qanday qilib deal with qilishni sizlarga o'rgatib o'tgan safar. Umuman olganda o'zingizlarga moslashtirishingiz kerak bu kun tartibini, bu study planlarni. Qancha masalan kuniga sizlar vaqt ajrata olasiz? Qaysi paytda, kunni qaysi qismida siz vaqt ajrata olasiz? Demak, bu mani aynan o'zimni study planimda, shaxsiy study planimda nima uchun 2 oy ketgan? Chunki menda yaxshigina baza bo'lgan matematika va ingliz tili bo'yicha, aytganimdek, IELTS'im 7 edi va matematikadan ham anchagina уже bilimlarim bor edi aynan o'sha paytlarda. Demak, ko'pchilikka, masalan, aytaylik, endi studentlarga intermediate level bilan yoki bo'lmasa matematikani bazaviy level bilan kelayotgan o'quvchilarga ushbu kun tartib mos tushmasligi mumkin va aynan shuning uchun ham keyingi videolarimizda bu haqda aynan boshlovchi, endi beginner studentlarga bu haqda yana study plan tuzib berishga harakat qilaman. Because I feel you guys. Demak, keyingi videoda bizni kuzatishda davom eting. Umuman olganda ketib qoldim. Hammasi joyiga. Так, все. Agarda aynan o'sha study plan sizlarga qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting va agarda video bo'yicha qanaqadir suggestionlaringiz bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldiring. Все, вроде.